Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Yo'l harakati qoidalari bo'yicha 975 sonli qaror va boshqa qoidalar bo'yicha Bahodir Brand kanalida bir nechta video roliklar chiqdi. Ushbu video roliklar kimgadir foydasi tegayotgan bo'lsa, biz bundan xursandmiz. Bugungi video roligimiz ikkita haydovchi bir-birini tushunmaslik oqibatida yuzaga kelgan tortishuv jarayoni. Ushbu videoga like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Nima qilasiz o'ki? Yoqmaymi? Shunday to'xtab olingmi? Chetga olib to'xtab olmasiz, menda olib turmiz bosasiz. Men o'nga olib to'xtamoqchi bo'lib turibman, siz orqamdan menda olib turmiz bosasiz. Demak, taqat kelyapsiz. Distansiya ushlaydi orqadagi odam. Nima? Badis. Sabab o'ke. Ha? Ma'vari holat qilmam oldida ketib turib. Orqamdan bu chiyillatib qo'rqitdi meni. Mana shuncha guvoh turib, xorijiy video registratoram bor. Men hech qanaqa qoida bizmay to'g'ri kelyapman. Orqamdan kimdir siqib qo'ydi meni uni. Signal chaldi, sparkli o'tib ketdi. Men orqamga qarab sekinlashsam, kelib siqib to'xta deyapti menga. Bu o'zi nimagadir yo'lni ko'rmay qolib, meni orqamdan yetib olinglar, qo'rqitayotgan bo'lsa, men qanaqasiga qoida bizgan bo'laman, akajon? Bu meni oldimdan siqib to'xtatyapti gaplashishga. Voy, menga oynadan gapiryapti, to'xtatyapti meni. Men yurib ketib gaplashdim bilan, to'xtaganim ham yo'q hali. Chunki bilaman sizlarni bu yerda to'xtatish mumkin emas degan. Biz muloqotda turganimizni ko'rdingiz siz, aka? Mana bulardan so'ray nima qilayotganimni. Yurib gaplashib ketyotdi, video registratorimda ham bor, aka, yozib turibdi hammasini. Men hech qanaqa qoida buzayotganim yo'q bu yerda. Yo'l harakatini 3-20 metr talabini bajarmasa to'xtab turganlaringiz mashinada. Aka, men hech qanaqa talabni buzayotganim ham yo'q. Hujjatni men qoida buzganligim agar aniqlab bersiz, to'xtab turgansiz. Bular meni to'xtatdilar, aka. Men isbotlab beraman xolisiz, mana registrator bor. Bo'ldi, aka, mana sizga ko'rsataman. Bu oldin nima qilganini so'rang, men ham tushunmay turib gaplashib turibman uni, nima qilsan deb. Yomon qo'rqitdi, chiyillatib, eshitdingizmi? Eshitdingizmi? Mana mana shunda bo'ldi-ku. Men orqamdan kelib odam urdi deb o'yladim, aka, buni chiyillatishiga. Bu telefonga chalg'idimi, nimagadir chalg'iyapti. Men bilmayman endi mashinangda nima qilsan. Bo'ldi, ko'ramiz hozir nima qilganingni. Ko'rdingizmi, siz ham chalg'ib qoldingiz, men ham chalg'ib qoldim. Men ham bular bilan gaplashishga, bular meni siqib to'xtatganlar uchun to'xtadim, aka. Bu yerda men to'xtash mumkin emasligini juda yaxshi bilaman. 15 yillik shopirmiz. Hozir siz meni yana noo'rin ishlab turibsiz. Hammaga xalaqit qilib. Biz tinch ketyapmiz gaplashib. Qanaqasiga men o'zimdan o'zim bu yerda to'xtayman. Mumkin, mumkin, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormaning. Sizlar. Sizlar so'rashdi yana bir. Haydovchi menga nisbatan avariya holat sodir qildi deyapti. Biz ko'rmaganmiz holat qanday bo'lganligini. Men qidiryotdim hozir. Ha, mayli. Bu haydovchi sodirchi. Hozir men ariza yozib bermoqchi edim inspektorga. Ha. Ular arizasiga asosan yo'l xatti. Qaynoma rasmiylashtiradi.
itirozingiz uchun haq to'lash uchun turadi. Hozir yozmayapti, men yozib beraman. Ariza yozsin, ish sudga ko'rib chiqadi. Ha. Syomka qilyapsiz, syomka qilish haqingiz bor. Lekin agar ijtimoiy tarmoqlarga chiqadigan bo'lsa, bu kerak emas, hozirgi holat bo'yicha kerak menga. Hozirgi holat siz bu ikkalang bo'lgan holat biz ko'rmaganmiz u. Ha, tushuntiribman. Fuqaroni men hozir turib o'zi aytadi, ariza yozib beraman. Hozir qidirib videoni topaman nima qilganlarni. Orqani ham yozadi demanda. Mayli, bemalol. Distansiya saqlab yurishlari kerak, bular hozir ariza yozadi emas, men ariza yozadiganman hozir. Anaqaga sputariga. Mani qo'rqitdilar mana, so'rang, men orqamdan mashina kelib urdi deb o'yladim. Yomon chiyillab ketdi mashina. Bular chalg'idilar-da menim tushunishim bo'yicha hozir. Tez bo'lgan holat u. Agar mashina orqa oldingiz olgan bo'lsa, o'sha ta'lim qilasiz. Qarang, mana tushuntiring, bularni eshitibsiz-ku. Men endi tushdim. Anta bir tali taksi turibdi mana bu palasada. Men birinchi palasadan bu yoqqa chiqdim. Keyin yana bu palasiga qaytib olishni avarinki poворотnikimni yoqishim bilan bular chiqillatib qoldilar. Siz bu palasiga o'tishingiz uchun yoningizda qatorda harakatlanayotgan avto ulovlar o'tkizib yuborib, keyin o'tishingiz kerak. Qaysi yonimdagilar? Yo'q, bular ancha orqada ketayotdilar. Men bu yoqqa o'tayotganimni ko'rib, shu siras chiyilladi. Men hali sekinlashishdan ulgurmadim. Orqada ancha orqada ketayotganlik ko'rsatib bera olasizmi? Mana hozir videoregistratordan qidirib olmanman, okey? Men chunki hozir nima bo'lganini tushunib turibman, prosta sizga ko'rsatib berish kerak uni. Yo'q, VIP inspektorga hujjatingizni ta'lim qiling. Siz bularga oqib. Men hozir hujjat taqdim qilmayman, hech qanaqa, okeychi? Nimaga? Qattan bilaman hozir men yozib yuborsa boshqa narsa. Men hech qanaqa qoida buzgani yo'q. Men bunga to'xtadim-da, bular meni to'xtatyaptilar mana bu yerda. Haydovchi, siz VIP inspektor qo'rqgan huquq va burchlaringiz. Agar norozi bo'lsangiz, hujjatni taqdim qilaman, ko'rsataman. Lekin qo'llariga bermayman, chunki men uni o'zi yozmoqchiman. Protokolni ham ochib oldim. Taqdim qilish o'sha siz inspektorga berish, u ko'rsatib qo'yishingiz. Hozir meni buni ham qanaqa o'ynayotgan skoriy chaqiringda, o'lchatib buni ham qo'shib qo'yinglar. Tushunasizmi? Shunaqa yomon nervis qildiribdi, yana yonimga kelib, meni to'xtatib, men bunaqa narsani to'xtatdi. Va boshingizda singan narsani ko'rsatmoqchi, chetga olgin o'shani. Mashinada ko'rsatadimi? Birinchidan siz o'zingiz noto'g'ri qarab kelyapsiz. Agar men favoritni yoqqanimga hali to'xtab olmagan bo'lsam, nimaga unaqa chiqiratib to'xtaysiz deb o'yladim. Men odamni qo'rqityapsiz unaqa. Va to'xtaysiz, favoritni olib taksilab olib. Men hali ham o'sha asab joyida hoz. Mazasini qochirib qo'ydingiz odamlar. Hammasi mashina. Ya hammasi mashina emas, okey. Siz oldin oydinlik kiritasiz. Mashinadan bir kelganim yo'q. Men ikkinchi palasada to'xtab turgan odamdan so'ramasdan sirasi kelib menga gapiryapsiz. To'xtab turibsiz kelib. Men oldim to'sib turgan bo'lsa qanaqa qilib yuraman? To'smagan yo'lingizni turib chiqing. Ha, okey, qo'ying meni. Mashinada o'tiruvdi, palasani ustida turuvdi. Ne oldingiz chetga? Turmaydimi joyida? Haq, oldin ko'rmaymizmi? Rasmga olmaymizmi? Videoga olmaymizmi holatni? Hamma joyda videoga turibdi bu joyda. Bo'ldi, ko'ramiz, qani ko'rsatasizmi? Ko'rsating menga. Men hozir prav bo'lganchi talashyapman. Sizlar bilan inspektorlar bilan shu paytda hech ham talashmagan. Hozir meni cho'chitib yuborgan odam bu o'zi. Ikkinchi qatorga bo'lganiga kech qatorga. Men rozi beraman. Kech qatorga bo'lganmiz. Men hech qanaqa qoida buzganim yo'q. Ketyapman men. Mashinamda odam olishga ham joyi yo'q, to'xtayman desam debdi. Agar meni shu bilan ayblamoqchi bo'lsa. Men prosta chetga o'tib olib sekinlashib ketish maqsadida poворот yoqdim faqat. Men dokument hozir bermayman, aka. Men shoshilmay ketishim kerak. Bermasa-da, ishga olib ketasiz, dalolat qilib turasiz. Sizlar dalolat. Men bu yerda qoida buzayotganim yo'q edi. Mana shu odam chiqillatib, odam qo'rqib qoldi. Haydovchi, siz majbursiz hujjatingizni taqdim etishga. Nega majburman? Ariza inspektorning talabiga asosan majbursiz taqdim qilasiz. Yo'llar yo'qda hozir avariyali situatsiya bular ham keltirib o'tdi. Nega to'xtadingiz bu yerga bo'lmasa? Harakatlanib ketavering. Okey, men hozir video registrator ko'rsatdim sizlarga. Joyida ko'rsataman men sizga. Shart emas, qayerdadir borib yurish. Mana nima yozasiz, qochib qoldingiz. Dovishini eshitsiz siz. Ko'ryapsizmi qanaqa rasta yana bor orada? Qaysi bu oxirgi? Hozir mana o'tadi endi chiroqda ko'rinmaydi-yu, yaqinlashganda ko'rinadi o'zi. Men tushunmay qoldim, Sparkmi deb bu yetdi yonimizdan o'tib ketayotgan. Mana avarinkasini yoqib kelib, bizni siqyapti yonimizdan. Keyin to'xtaganman men, yurib ketyapman, hali hech qanaqa to'xtaganim yo'q. Nima qilyapsiz, olib ketsam chansirab tashlayapti. Ne poворотing yo'q bo'lsan deydi.
Mashinamning narsasi sinib ketdi-ku, chiqib to'xtadi. Tartibsizlik ham turib, qos ko'rib keldi. Bu o'n tomondan avgon qo'yotganda bo'ladigan holat bu. Taksi sotuvchi, taksidan qo'shnining sotib olib ketib ketganidan-da. Bu shuni eshitmoqchi, biz mashinaning ichida shokka tushib qoldi. Qo'rqib ketdim. İkkalağız toktat turistlerdi. Bana gelme şu attı buna diyeyim anda. Peki ben bekle aklım yetmiydi toktat. Ya sınırını bırak bilemedim ha. Kaçta bana ama. Ben siz bilmeyiz doğru. Peki siz de bir adam otup gelişiz ki hazır ben. Orkayızda ne işte bir... maaşını orkayız mı işte maaşını? Bu bir adam bana. Bakın onu çıkayım ben yakayım. Onu çıkayım. Bu bir adam bana. Çok da çıkayım. Siz bir adam daki meyit soru var. Hala o zingi kedi. Ben ikkalağızdan söz bak hücre söyledim. Ne kostu bu tutak oldu? Sonra işte hakkız var böyle mi? Lekin bak koydu bizi otken. Onun kararızdan boşluğu var. Sağlı, organ iş istiyor. Bana kız küt ol. Bana kız küt ol. Bak öttü mü lan? Tuvan, ut. Ut üstü. Ut üstü. Yeni zaten bir tane haydi uçak sen miyim? Bu saatten beri. Bu kesilen işinden zor çün hemen. Ok, yapıyor. Bu Afgan'a çıkardı. Şu çimali kötü niyet var yine. Bekor mi çiğler? Yürüyün bana koruyamız hazır. İzi hem tuttu. Şöyle hem suyum dik olamam. Bence siz ona gümşatlığı bunu hazır. Çetke ol, boşum. Gereğmez. Eğer bir kımakçı olsa ben hem gideyim ben de. Burası şunca vaktim var. Yani gözü ben durmakçı ben. Olsun yüreğini oyuna akıp koydu. Benim hem de mazası kaçıyor. Şimdi ben şimdi sana işitken ilerliyorum. Bu boş. Ben bekor gibi bakır çakır tutuşamadım. Yüreğim kalem çıtıra bir ortu. Çiğillet gene gel. Bu gepleşip durganım kuyuyla mı oldu? Ben bunun için vurmakçıyım mı oldum o zaman? Nelsen sınıp getirmiş. Burası tirpiyle beceri değil mi? Doğru. Doğru. Karın sınıyor. Sınadı okey. Ben eğer şuna kadar çiftlet getirdi zor bir bot getirdi. Bu menge yine boşlanmanın erzeli sınıp getirdi bu atı onları. Ben de mi ayıp okey? Ben sekin ket yapken bu sen. Ben o yüzden aklım öyle koruyayım ben şimdi işte işte. Orkadan kim torumuz basıyor? Urmayı getirdik. Urmayı ursun iyiydi. E şuna kadar geri oyarken, bossu bir yürürken, kulu köpeken. Ursun? Ben ikinci katordan bir dakika power otum yokup otuvam ben ne kare? Hala otkenim yok. Sekilleşmem mi? Böyle çiğ tutuyor baktılar. Ben urdu ya. Ben bu bakır çakır otkenim çok iyi. Ben kolum çıtıraşçı. Bunu çiğkilerin tekerini mi baktı? Az top koyu veremem ben bunu. Yaz edin mi? Yaz edin mi? Özünü bulmazsa kalakı yürüdüm. Potlak tutuyorsun ben. Ben tozsuz yaz işiyiz, başkası pül tolap ap çıkıp getiriyorum. Ben dakim ettim, onu getirtiremeyem mi? Hesabımı biz gene orkamdan torumuz basıştı, çiğ kıllardı. Tez kevatken adam kıladı buna peşi. Uruğum iyiydi başkası, uğrumdan göre. Üşü üşü narsa boldu ağzım hem de. Urgan indiği boldu. Yani yolumu sıkıp ağzım hep de arayın, avarayın üstüne sıkıp üşünce yani battar hesabımız var. Ben ağzımın üstüden yazışım geri, ahir geçe başım geri. Bu narsası sınıp getkendim, iyi dedi bence. Benim başımdan bir narsası sınıp değil mi, başka boktu mu? Uzun cevap verirsen o narsayı. Sen içi desen şu, temir. Sen cevap verirsen, top da bir şey yedi, oku gelmişsen o zaman. Cevap veremem ben. Ben cevap veririm, ben yeni miydi o sen problemi yine, dinleyen narsayı. Sen korunun korkun. Ben tokta oldum bu yolda. Ya siz bu defa olun. Ben vicdanı yiyip, yürek indikini yiyip. Ben toktadım mı şartta? Bak değişti. Ket atıyor mu de? Okey power root yok mu iş olmuş gereği? Ne madat bu? Ben tokta makçı buldum. Zeti ben geliyorum. Ben tokta makçı buldum. Biraz et. Hoşuna hem korken tuğla adam var. Ne tokta mı? Sen rupa da sen de kelleyin bu ama. Power root yok mu? Onge taşı olmuş. Tekinleştirip bir sütü getirdim. Biz tokta atla cahitli. Şimdi de geldik. Biz yine aklına bu da vurup tuttu. Bize bir kilo ketene ağzı kalırsın. Dostlar sen. Zorla durup sana yazı varadın. Okey ben ruhsatlı başarasını gördüm seni yaptım. Haydi uçuyla. Dörtte balonun üstü yürüp sen bugün banka insinip. Ertege ozinsin sen şu yürüyüşün bozu. Bahodir aka, bugungi holat hali video rolikingiz ketgandan keyin obunachilarmi qolgan tomoshabinlar ko'rib chiqsa, endi bilmadim bu holatda ichida yonida bo'lishmaydi.
agar shunaqa situatsiyaga bir kun tushgan odam bo'lsa tushunadi bu narsani juda yaxshi. Xayol suribmi yo yoningizda odam bilan gaplashibmi ketyapsiz? Birdaniga tep-tekis asfalt qattiq tormoz bosgan, juda dovush baland chiqadi. Shunaqa chiqilladi, miyadan har xil holatlar o'tib ketadi o'sha moment. Kep urdi meni mashinamni deb o'ylaysiz. Birinchidan odam urvordimi, nima bunaqa chiqilladi? Sraz orqamga qaradim, sekinlashib ham qoldim. Juda qattiq qo'rqitibordi, men mashinada avariyalar bo'lganda ham orqadan kelib urganda ham bu darajada bo'lmaganida shunga juda qattiq g'azab qilib jahlim ham chiqib ketdi. Yuri ham o'ynab ketdi o'zi o'sha payt. Uni ustiga usti yonimga kelib siqib to'xtatib gapga solib turgan paytda xayolim narigi betdagi gayi deydi, ko'zim tushdi. Hozir shu xayoldan o'tdi ham uje yuramiz degan paytda shofir bilan gap talashib, gapga tushunmaydigan qarasam, keyin narigi betdan haqiqatdan u gayishni shunday chalib, yugurib o'tib qoldi-da u ham mashinalarga ham qaramay. Bizani ikkalamiz to'xtatdi, keyin mana videoda holatni ko'rasizlar. Sirozi mana oldimga kelib, mendan dokument so'rayapti-da. Ikkinchi palasada asosiy yo'lni to'sib turgan odam molligi ham bormasdan mendan so'rayapti. Men o'tib qochib ketayotganimni boshqa qotganimni. И ўша пайтда саросимага тушириб қўйишди одамни. Гайшнини ҳам мен мисолча қилган ишларни тўғри деб билмадим, йўлни нариёб етидан ўтиб тўхтатиш менимча ғалати нарса. Ўзи тўхтаб турган бўлса, йўлни четида. Кейин документ сўраб, яна ўже протоколларни олиб, ҳолатни ўрганмасдан нима бўлганини тушунмасдан протокол олиб, ёзишга тушиватдилар, и мендан документ сўраватдилар. Kelgan bu yerda nariga shofyor borib mashinasini ko'rib keldilar, videoda ham ko'ringan, ko'rib kelyaptilar. Bilmayman, men borganim ham yo'q, menga qiziq ham bo'lgan, to'g'risi o'sha shok holatimda o'zimdan o'tganini o'zim bildim. Mashinasida nimadir sindimi, nimadir bo'lganmi, shuqilib xullas, shani ko'rib kelib, gayishni keyin menga yana pretenziya qo'ydilar. Sen avariya ni situatsiya hosil qilgansan dedi. Oldim, menimcha bu yerda organ xodimida ishlagan odam shoshma-shosharlik qilmasdan hamma narsani holatda o'rganib, xulosani keyin chiqarish kerak edi menimcha. Dokument so'rashga ham menimcha vaqtlari bemalol yetarli edi. Bizani bu yerdagi sharoitimizni, ahvolimizni o'rganmasdan turib, ko'rmasdan turib, kimda qanaqa hozir vaziyat bo'lib turganini bilmasdan turib, darrov o'zlarini ishlarini qilib ketishlari ham menimcha noto'g'ri. Kimga hech narsa qilmadimi degan narsani so'rashlari kerak edi. Avariyali situatsiya bo'ldimi, avariya bo'ldimi, bo'lmadimi? Bu yerda asosiysi menimcha insonni sog'lig'i haqida birinchi o'rinda surishtirish kerak edi. Hech kimga hech narsa qilmadimi degan gap kerak edi bizaga. O'shanda sal pastga tushib olib, xotirjam tushib tushuntirsa bo'lardi. Hech bo'lmaganda shu gapni aytsalar. O'tdi, darrov protokol olibdilar o'zlarini, o'shani nima deydi? Bularga beradigan nimasini ishlarini to'ldirishi harakatiga tushib ketyaptilar. Darrov bu yerda osalay-u, yozsalay-u shu palasada to'xtaganimizga boshqasiga. Bu yerda boshqa narsani boshda eshitayotganlari ham yo'q. Keyin men shunga birinchi o'tdan ketdim. U orada o'zi ularni boshida turadigan menimcha kattaroq inspektor ham kelib to'xtadilar. Ratsiyangga nega javob bermayapsan ham deb gaishning xodimiga gapirdilar. Keyin ozgina holatni tushungandan keyin meni ham chaqirdilar, nima bo'ldi deb. Keyin agar video registratorizda oldidan orqadan yozgan bo'lsa, deb o'tdi sal meni kattaroq boshliqlar ekan shakli, vaziyat sal tushunganday bo'lib, gaishning xodimiga ham tushuntirib ketdilar, nima qilish kerakligini. O'tdi hozir gayini ham, men nariga shofirni ham hech arzimagan narsa edi o'zi bunda uzr qo'rqitibordim yoki boshqa narsa deganlarda ham yoki uzr deb qo'ya qolganlarda ham olam guliston edi. Bu yerda hozir arzimagan narsani juda katta anaqa tragediya bo'lib ketdi-da oxirida. Men ham misol uchun o'zimni bosib olgan bo'lardim. Bunchalik jahl qilib tezlik qilmasdim. Prosta yonimdan kelib turib, yana qo'rqitishga qo'rqitib turib, mashinasining narsasini singanini gapiryapti-da u shofyor ham. Nima qilishim kerak men uni mashinasining singan narsani o'zi tez kelib orqamdan tormoz bosgandan keyin sinadi birinchidan. A men uni to'la berishim kerak emas u. Xullas bu yerda men bilmadim vaziyatdan chiqib ketish uchun keyin harakat qilishga tushdim. Qarab tursam
indamay tursam, hamma ayb meni bo'ynimga tushib, yana bitta men hozir kuyardim, dokumentim olishardi, yozishardi. Xullas, sharoitdan kelib chiqib, majbur bo'ldim shunaqa janjal ham qilishga kerak bo'lsa vaqtida. Men bilmadim kommentariyada nimalar deyshadi. Bu holatga tushib qolishingizni hech kimni tilamayman ham, xolamayman ham. Ko'chada ehtiyot bo'lib yurish kerak. Hamma bir-biriga e'tiborli bo'lib, ozgina hurmat qilib shu avtoulovni boshqarishsa juda ham yaxshi ish bo'lgan bo'lardi. Chunki bir kun davomida ertalabdan kechgacha men o'zim yuraman ishim yuzasidan. Bunaqa holatlarga juda ko'p duch kelaman. Men o'zimni 100% prof men o'qiman demayman, lekin menda ham bo'ladi shunaqa vaziyatlar ba'zida. Lekin shu ozgina baribir ehtiyot bo'lib nima deydi bir o'ziga ozgina hurmat qilib boshqarsak avtoulovni bu darajada bunaqa holatlar kelib chiqmaydi menimcha. Shunga chaqirgan bo'lardim qolgan haydovchilarni ham. Endi hech kim misol uchun ko'chaga bunaqa narsa qilaman deb chiqmaydi, lekin oxirgi paytlarda judayam behurmatli hurmatsizlik qilishliklar bir o'ziga nisbatan ko'payib ketyapti. Mana shu narsani ham ozgina nimadir o'ylash kerak menimcha shoferlar. Endi hamma narsani ustida faqat gayli hal qilib anaqa qilaverishmaydi. Mana bugungi holatda ham yaxshilab ko'rgan bo'lsanglar, oxirgi vaziyatlarda gayishniklar ham sekin men tushuntirib berganimdan keyin, ko'rsatib berganimdan keyin, haqiqatda yordam berganimdan keyin videolarda video o'sha nima gayishnik xodimi ham boshqacha bo'lib qoldilar-da, o'zgarib qoldilar. Shuning uchun mana shu narsa xijolat holatiga kelib qolmasliklari uchun ular ham boshida vaziyatni o'rganishlari kerak edi menimcha. Hammangizga rahmat, e'tiboringiz uchun.